Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum, hörmətli izlənmələr. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımızı köyrüşünlərini qərarış edirik. Mən Abdullah Yalxan. Qadirli körmələrimiz, bu gün şikir 2023-cü ilin 21-ci may yüksənbə hər yüksənbə günü etdiyəndə bir həftə ərzində məyli vətənimiz Şərq Türkiyəstanı ilə əlaqələr bu olsun və ya ki dünya gün tərdifi olsun ən mühim xəbərləri qısa analiz qan şəklində huzurunuq sunub gələyətmiş. Qani bu hafta jarayondiki oldi bilan muhim xabarlarimizning mavzularini ko'rib o'taylik. xitoy sharq turkistonga tekshirish grupsi avai mavzuli xabarimiz bo'ldi shundaq qilib to'rt oyda 207 milliard kilovat soat tok xitoy o'lkalariga toshildi mavzuli xabarimiz shundaqqilb turkiya prezidenti hisalimi 2 haftadan keyin qayta o'tkazilmoqchi mavzuli bo'ldi. va Zimiston to'ri Dünyadakı ən qəliyyətli cinayət orxipi Şərq Türkistanda. Məzulum xəbərimiz. Amerika Xalqaroq dini azadlıq döklatında Xitayını qatdıq tənqid edir. Amerika Xalqaroq dini azadlıq döklatında Xitayını qatdıq ayıplı demə məsulu. Xitay Uyğur diliziqini çəkləş siyasətini gücləp icra qılmaqda məsulu xəbərimiz bildi və Ukrayna Təşqiqatlar Nazirliyi Xitayının uğur toqnutuş təklifini qəbul qılmamyız. Məzulum xəbərimiz və Xitay Xitay Örta Asiya başlıqları yığınında zor sömmülük yəmçük təşlindi. Məhzlı xəbərimiz şunaqla 7 dövlət korohi başlıqları yığını Hiroşimada başlandı. Və Avropa Kəngəşi Rusiyanı uğursuz cinayət üçün cavabkarlığı tərtiş haqqında addım təşlidi. Məhzlı xəbərimiz. Demək bu həftə əlbəttə e, gününlü xəbərlərimizə e, nə qədər xəbərlər sundu. Ən başdan başlayıb, üzr umadı, belə idi qəna. Xitay Şərq Türkistanı təqşirüş qrupu səhv etdi. Qadirli kürəmlərimiz əlbəttə gündəlik xəbərlərimizdə hər həftədə digə digə çıxıb atır bu türdək xəbərlər. Cinayətlərin 1 dəqiqəmə toqdatdığını yox Xitay təcavüzçüləri. Vətənimizdə hər xil, bütün dünyada şinkova besim hər xil cəzalar verilib atqınığa. qaramasdan xitoy butun eng tez sur'atda mayli vatanimizdniki boyliklar bo'lsin bularni talan qilish jaatda bosturish jiatidan bo'lsin bir minut to'xtatmasdan davom qilyotadi bu atalmish xitoy qurultiy doimiy tekshirib tadqiq qilish guruppisi sharq turkistonga berib shu sakkizinchi maydan o'n uchinchi maygacha takshirisdi boai haqidagi xabar bu xabar nomradlikdan xitoy davomliq seyotan nomradlikdan qutuldirish ya'ni atalmish nomradliqdan qutuldirish siyosatini kuchab tashvi qilyatiam xitoy bu vatinimiz davom qilyotgan irqiyqirg'inchilik jinoyatini yushirishga urinyaptidi butun tashviqotlarga qaraydigan bo'lsak hech bir ish bo'lmagandek dunyoni aldash uchun qandaq tirchali koramiz bilamiz to'rida xabardi berildi bu xabar xitаyniң 8-ci maydın 12-ci mağacı Xitay qurultu daimi komitənin başçısı qurşaq amaldar Şökrət Zakir atılmış təkcür tədqiq qılış qrupunu başlap Şərq Türkistanma gəlib aclıq bi xəterlikigə kafalatlıq qılış keçirənlər <coughs> atılmış naməratlıqdan qutuldurulış və kengayitish içki tərəqqiyat hərəkətləndirəc gücünü gücləyitish əhvalını çördəb məxsus temada yığın açqan yığınlaşqan Qara Paqaylı Xitay adır məsələn butun dunyo shun diqqat quvvatimiz ukraina bilan rossiya urush boshlagandan keyin sha ochliq kirissa bo'libmi e, ukrainani menn e ochliqni to'sib qo'ymaslik uchun na tirichonlik ko'r xitoy vatinimizga berib alohida ochliq yig'ish bu ochliqni bexatarligiga e, bunga kafolatlik qilish uchun kuchayotani qarab parallel holda dunyoda agarda ukrainadaki ochliq yo't kelmasa chong bir ocharchilikni kelib chiqa butun analizlardi de shu deyiai xitoymi yillardan buyon ochliqni ambarga qochilayotganligini bilamiz nurg'un bundan burun xabarlar chiqqan shuhrat sakr suhbat yig'inida atalmish davlatni ochliq bexatarligika kafolatli qilish va nomrodliqdan qutuldirish o'tkirlia hujum qilish natijalarni mustahkamlash kerak deb josog'inadi <laughs> bildrishiha tekshiruv tadqiq qilish Sharq gurusi sharh Qumul shahri qashqariyi viloyatidagi aloqador nahiya shaharlardaki asosiy qatlam tashkilot qurilishi asosiy qatlam xalq qurultiy qurilishi qatorliq shu atalmish o'rinlarni ziyorat qilib bu yerda buyrnaq maydon thiri bo'lib yig'inlarni echib bu faoliyatlarda bo'lgan xo'sh yana bir xabarimiz kelaydi. 4 oyda ikki milliard kilovat soat tok xitoy o'lkalariga to'shildi. ya'na shu muqaddas ziminimizning bu boyliq bilan to'lgan ziminimizning boyliqlariniki qandoq talon toroj qilinayotganligi xitoyniki har haftaidachiq nurg'unalda mayli neft gaz bular oshkorlinib chiqyotdi ko'mir bo'lsin kech kunduz holatda xitoynin qandoq bulaaa qiliyotanligi e'lon qilgan raqamlar boi butun kuzatgichlar xitoy har qanday bir raqam biz an salliq ma'lumot bergan bo'lsa sen onu kançı on yüzlüğe hessi ki köpeysem, andın bir e, peres kıgan bu sen efendim. Çünkü hakiki sanını beğenmeydi Hıhtay hemimiz bilimiz. Hıhtay Şarık Türkistan'ın baylıkını bulan talan kılış. Hıhtay'ı e, tuşunu zor küç bilen e, küçü yetişini e, aşırıp devam kılıp Bu yıl 5. ayının 7. günü geçen, bu yıl 2023 yılı. sharq turkistondagi sanjik guchan turaqli tok yetkazish qurilishi xitoy o'lkalariga jami ikki yuz yetti milliard kilovatt soat tokni yetkazgan to'shib ketgani atalmish shinon o'n to'rtinchi maydagi xabarda berildi bu xabar sanji go'chvan turaqli tok yetkazish qurilishi atalmis shinoni tokini sirtqi yetkazish strategi qurilishlardan biri bo'lib ikki ming o'n oltinchiyili uchinchi joyda qurish boshlagan iki ming o'n to'qqizinchi yil to'qqizichi ynish yigirma ishga kirishtirigan shundan buyamqildi xitoy elektrtoi atalmish shinjong elektr energiya shiriti ultra yuquri besmshshriti sanji tok aylantirish punkti maxsus sharq turkistonni to'kini xitoyga to'shish yetkizish ponkti bo'lib bu u qumliqnin ichkirisidaki sharqi jung'arnin to'kini uch ming kilometrdan ortiq yiroqlikdaki xitoyni sharqiy rayonlarga tekan bu markaz

hisoblangandi bu ma'lum bo'lishicha xitoy bu yil bashi yettinchi kunigacha buyadan ikki yuz yetti milliard yuqur deganimizdek umumiy tok bilan ta'minlagan e, aholiga qaraydigan bo'lsak soni ikki yuz o'n sakkiz milliondan ortiq aholini bir yillik tok ishiltish miqdoriga udulkildian darajadagi miqdordagi e, tok elektrik e, bu tokni bulandan qilib ketgan demak mshuni paraz qilib boqaylik boshqa vatanimizniki butun boyliqlari kechki kunduz shunoqxitoy xo'sh yana bir xabarimizga kelsak <coughs> turkiya prezidentlik hsaylimi ikki haftadan keyin qayta o'tkazilmoqchi albatta dunyoning har qaysi joylardaki xalqimiz butun dunyoni kun tartib bo'ldi albatta bu turkiyaniki saylimi o'n to'rtinchi may hammamiz albatta tafsiiy holatda біз kundlik xabarimizda bar xulosa natijada albatta hozirgi hokimiyatniki partiya adolat va taraqqiyot partiyasi butun ununga qarshi to'plangan yig'ilgan olti kishilik olti lider deb atalib o'tgan bila qo'shn yetti bularning hammasi birlashibmi oryamianda ikkinchi qatoq sayla shu oldimizdaki 28. sakkizinchi may o'tkazildigan bo'lib qaror qilindi albatta buni tafsia to'xtalishni hojati yo'q shu bu qatm salda masalan rajab toyib erdog'an jumurya'ni prezidentli saylovida qirq to'qqiz butun o'ndan ellik bir prosent ovozga erishdi ellik halbi qilib birinchi qaimi saylandi tugumadishada ikkinchiqaimda qolgan bo'ldi kamal bu oiuvchi partiya kamal qilishtar o'g'li bo'lsa bunin raisi qirq to'rt butun o'nda sakson sakkiz процеnt yana bir prezident nemasi nomzodi sinan olg'an bo'lsa besh butun o'ndan yetti prosent ovozga erishdi muharram mencha nol butun o'nda qirq to'rt prosent ovozga erishib demak buyerda hech bir pəriz nitamzatları. Amalıqan parlament əzalarının seçilmədə yenə hazırkı hakimiyyət və e, millət ya cumhur ittifaqı deyə atılğan bu e, ittifaq parlamentdə yenə ən çox səni egan digənlər bula buldı. Əmde e, aldımızdiki e, halq qulluqçuy seçilmə bolsa 2-ci e, qətirnə seçilm 28-ci e, mayda ötüzüldü və o günü əlbəttə ahirki netice e, ilan kılındı inşallah. Hı. Bütün bu saylamlamı her daim de hep gidip atkımızdaki meyli Türkiye'deki halkımız olsun, dünyanın arkası şeylerdeki halkımız şu bütün dünyadaki Müslümanlar e, bu kıtımla Türkiye'deki saylamdan kançılık mühim iş hep gidip atıdı, ölüm adımız sözler atıdı. Bütün garip dünya aslamı kandak kömül bir vatkallık saylamda. E, hazır ki hakimiyetten şükür için arzu kalıp buni albatta bilimiz inshaalloh xayrlik natijalar bilan oxirlashishini umid qilamiz xo'sh yana bir iizg kelsak zimiston tori dunyodagi eng g'aliti jinoyat arxibi sharq turkistonda avzu xabarimiz bir maqola e'lon qilindi zimiston to'g'rida 12. may sharq turkistonda jazo lageri va turmalariga qamalganlarning qandaq sabab bilan xitoy rejimi tarafidan cəzalananlıq haqqında elan qedilən bir məqalə. Makale. Məzkur məqalədə əlbəttə bu mövzu ilə çıxan nurğun tütün dünyasını sizə gətirən sürətləmdə, hamımız kimi məlum, insanlar tarixdə hər xil cinayət, atalğğları, hər xil cəzalara şahid bulan bolsun, biraq bu tur aşkarlandığın e, Şindong saxta arxıpları namlıq məlumat ambridəki xalqarəyə aşkarlandığın hədəti cinayət atalğğlara yoluqmağanlıqı hatto anglabha boqmaganlikqa otiri qo'yilgan bu maqolda maqolda misol sifatida soxchi arxivlarda ashkorlangan yigirma sakkiz yoshlik eli juma ismli kishining qo'lga ilinish sababidan chatalga chiqishga ruxsat qilinmaydigan oila a'zosi bo'lib qolganligi shu darajada insonning aqli qabul qilinmaydigan darajada g'aliyri ali juma chatalga chiqishga urinmay turib tutqun qilinganligi uning irqiy qirg'inchilikning qurboni va shohidi bo'lganlikqa aylagan maqolda yana xitoyning sharq turkistonda irqiy qirg'inchilik jinoiy qilmishni sodir qilayotganli pokiti sifatida yigirma besh yoshlik abdug'ai ani tutqun qilinish sababini faqat xitoyning atalmish ishonchsiz kishilar degan to'pi ichidiki bir a'zo bo'lib qolganligi xitoy holi'ii har xil категория buu oilsi o'qan a yetmish pishdan biri aramga beribdi ekan degandak sapsadlar bu darajada pastga yani xitoy o'ttiz ikki yoshli eziz yosiddin tutqun qilinish sababidan faqat besh yil burun aksi karam yoasiddin uch kun qur'oni karim o'qishni o'rganganligi o'ttiz uch yoshlik eziz ibrohimnan chkii o'n ichkin yi toy faqat muzeyga qo'yishga ruxsat qilmaganlii ellik bir yoshlik husayn ma'matni tutqun qilinishi sababidan bo'lsa onisi olamdan o'tganda nazir chiroq qilmaganlik ekanligi o'tiriq qo'yilishi orqaliq bu maqolda xitoyni sharq turkistonda qandoq vashilarcha jinoyat ishlaoan buni dunyo bilishi kerak xitoy shundoq pastkashlik qilyai bu yerda bu o'tirq qo'yilgan xitoyni jinoiy qilmishlar haqida e, isbot bergan lager shailari va xitoyni sharq turkistondagi jinoyatlarni tadqiq qilgan mutaxassislarni oshkorlashi ikki ming o'n yettinchi yil oshkorlangan xitoyni aloqador hujjatlarda 1970, 1980 va 1990 min tug'ilgan uyg'urlar ishonchsiz avlodlar deb bekitilgan xitoy tomonidan. buning sababi bu yillar tug'ilgan uyg'ur avlodlari ocharchilik davrini boshdan kechirib boqmaganligi kompartiyani bilmaydiganligi, qarishlik ko'rsatib kelishi mumkin bo'lgan kishilar bo'lganligi ekan Undan boshqa Xitoydan xitoy din o'g'unishkil emas balki dinning biror ilmini yo'qib kelishinini jinoyat deb davo de, de, qilgan xitoy haqida ashkorlangan yana bir dokulati Xitoyning islom dini va musulmonlarni eyg'ir darajada kamsisganligi ko'rsatilgan bo'lib islom dini ruhiy kasallik deb o'zining materiallari deganligini o'zn bilamiz. u bu maqoldim Bu kasallikning to'g'risia bo'lsa jazo va turma deb bu dur oshkorlangan saxchi arxivlar butun dunyoda namoyishlab namoyisha

Demek e, bu şekilde e, bu şundak cinayetleri bugün dünyada göz e, köz aldığımızda, bütün dünyanın köz aldığı da türüptü Hıhtay'ın sıfatları bilen şekilde. Hıhtay'ın özünün e, arıqıplarına ki işte sıfatları bilen türüptü. Bu elbette bunun hesabı çokum soralmayı mıydı, Meyli baldur, meyli ki. Hoş, Amerika aralık, dini erkillik dökülatı da Hıhtay'ını katı

xalqaroda dinga qarshi bostirishni ki küçeygeliki, kuchayganligini bildirdi va xitoyniki diniy bostirishni qattiq aybladi amerika tashqi ishlar ministeri antonio Blinken 15 may 2022 ming xalqaro dini erkinlik doi e'lon qilib shuo xitoy kishilik huquq va dini arkinlikka daxli taruz qilib sharq Turkistondagi uyg'urlar qartlgan irqiy qirg'onchilik insoniyatga qarshi jinoyat jinoyatlarini va tibat buddislari falungun muritlarni bostirganliii отыр, xitoy buni qilyotdi deb amerikani diniy arkinlik masalalari bosh alchisi rashad husaynbir qism muhim nuhlar haqida so'z qilib nurg'un hukumatlarini o'z chegarasidagi diniy guruppa a'zolariga qarshi ula'i davomliq qalaymiqan hujum qilgaligini qilyotanlini bildirdi rashad husayn xitoy haqida to'xtalib xitoy uyg'ur musulmonlarni lagerlarga

zulmlarni tortqanli chakkanligini hammiz bilamiz rashad usay so'z yana xalqaro sahada ikkinchi xil y bir qism e, davlatlarnin masjid va duo tilovat so'rullarga kirishga qo'ygan chaklimi kun sari kuchayganligini ta'kidlab xitoyni uyg'urlarni masjidlari va qabristonliklarni vayron qilganligini yoki boshqa aslihalarga o'zgartganligini xitoy qilayotgan jinoyatlar u qa hatto qabristonliqmi xitoyga o'xshamaganlig uchun boshqa bir inson ekanligimizni millat ekanligimizni bildirib qo'yadigan bir omil bo'lganligi uchun nimishqima o'xshamaydi e oshini qandoq o'zgartganligini qandoq pastkashlik qilganligini bilamiz amerika tashqi ishlar ministrligining bir yuqoridaii amallari mazkur doklat e'lon qilinishini ilgarixitoy dunyodagi kishilik huquq va diniy arkinlikni iyg'ir dafsandi qiluvchi davlat terror davlati degan shakla tirnoq bu shaklda degan Nəsku al-Madrinana Amerika Xitayının dini azadlıqla daxil tərcüz qılış qilməşinə qarşı maliyyə cəzası və viza çəklənməsi xatarlıq tədbirlərini qullanaqda. Bunun da başqı Amerika Birləşmiş Ştatlar təşkilatı və Amerikanın ittifaq tərəfləri ilə həmkarllaşıb Xitay rejimiga, Xitayda illərdirki bolğan besimni aşurmaqda deyilən şəkildə yuxurdiki ameldar bu şəkildə ifadə bildirgan. Əlbəttə, teximə qatlıq cəzası verilməsi kərak. Xitay bu şəkildə

bu buman teliziq albatta yillardan buyon qilyoti hammamiz bilamiz hatto kichik farzandlarimizni o'zining tilida ona tilimizda o'qish yozishdan mahrum qilinayotgan bir paytda yana numusqilmasdan qorapoi shu qabrga xitoyni e, sharq turkiston xalqini tilyizqini cheklab sharq turkistonni butunlay xitoylashtirish planini ishga oshirish uchun davomli zo'r kuch sarf qilyotgani bu tez xabarlarda berildi atalmish o'n beshinchi may xitoy ma'rfaf ministrligi atalmish davlat teleizor ko'mititi davlat tilviziq xizmati ko'mititi davlat o'rtoq tilyizqini kengaytirish umumlashtirish nomida taqdirlash yig'ini ochan shar turkistonda qaysi rayonda qaysi g'alchilar kimlarbakrag'i qildi bizga qaysi o'rgan shunday qildi shuni biz mukofotlab o'ttirqimiz degan asosda xitoy ma'rif ministrligi atalmish davlat teleiziq xizmati ko'mititi Devlet Ortak Til Yezikini Kenan Eğitişi Umumlaştırışı Namı'nda yapılan yığında... ...Atalmış e, Uygur Abdülmürayeluk Mağrib Nazareti... ...Dövlet Ortak Til Yezikini Umumlaştırış Başkarması... ...Khoten Vilayetlik Partiye Komisyonu Teşkilat Bölümü Partiye Eğitimler Tırbileşim Merkezi Katarlılık... ...5 kollektif atılmış Dövlet Ortak Til Yezikini Kenan Eğitiş Umumlaştırışı... ...ilgâr kollektif belen mükafatlanan. Bundan başka Atalmış Şincan Maliye İktisat Üniversitesi'nden 8 kişi... atalmish davlat o'rtoq til izig'ini kengaytirish umumlashtirishga ilg'or shaxs degan nom bilan mukofotlangan bizga eng yaxshi g'alli qilgan organ va shaxslar bu deb xitoy bu shaklda mukofotlab faoliyot o'tkazgan bildirilishicha sharq turkiston xalqinig kimligi va madanyatini yo'qitish assimilatsiya qilish razilmaida atalmish yuquridaki ismini tilg'a oii yo'q bu atalmish davlat o'rtaq bu buean buni yo'l qo'ygni yigirma ikki yil bo'lgan bo'lib ilgiri mazkur qonunni har xil yumshoq vositalar bilanam amaliylashtirgan xitoy ham buni ilgari xilma xil shaklda uslub bilan birdam qo'shib tilunike xitoy rejimi yaqingi yillardan buyon zo'r kuch sarf qilib majburiy ijro qilishni boshlagan bo'lib tunji qetim bu haqda taqdirlash yig'ini o'tkazgan bu qa balasha qatnash doirasini qoplash ko'lami n kang bo'lanliini xitoy e, bu shaklna e'lon qildi albatta irqiy qirg'inchilik jinoyati vatinimizda xitoy yurgizayotgan bu jinoyat bilan birga nurg'un ə, bu haqda tayyorlangan doklatladimi hammamizga ma'lum ikki ming o'n yettinchi yili xitoy sharq turkiston xalqini kang ko'lamli qo'lga ilisha o kuzatguchilar bu vakshiyliknig uy'ur parzandtlariga ko'rsatgan ta'sirdin andisha qil mutaxassislarni xitoyni bu vakshiy siyosatinin uyg'ur perzantlarga chunqur ta'sir ko'rsatganligi

bu şü yerdə üstətiyət edətən uyğur fərzəndlərinin hətta atalmış qoşmaq tuqqun siyasəti dəmi şü ailə əzalarınınki, lagir şahidlərimizinki qüvvətliyi ilə həm biz anıdıq, təvdiq bunu. Ailədə balı, ata-ana, bal Xitay tuqqun davamlıq gəlir. Pütüləşə Xitay könəş kerek. Xitaycə södləş kerek. Arqotu mə baldırğımış. Bu siyasətni mənom şundaq yol qoşu arqadın Xitay dilini əsaslıq dil qılıb xitoy kommunist partiyasining qimmat qarshi majburlash vositalarini sharq turkistonda yillardan buyon davom qilayotganligini uyg'ur muhitini yo'q qilayotganligini ijtimoiy turmush muhitini buning hammasini yani bugungi dunyo e, nemisida irqiy qirg'inchilikdan boshqa narsa hammasnikini o'ttirib qo'ygan hammasi yo'qitish bir millatni yo'qotish tirishchanligdaiborat bu butunlay e, bir tarafdan vashi qattiqqo'lliq bilan bostirish yana bir tarafdan atalmış maarif u bu deb ijro qiliyotgan narsaning um, hammasi millatni yo'qotish qirg'inchilik e, irqiy qirg'inchilikni doirisiga kirdigan masala deb o'tir xo'sh ukraina tashqi ishlar ministeri Xitoyning urush to'galtish taklifini qabul qilmaymiz albatta xitoy so'kildab oxiri e, urush boshlangandan tartib hozirgacha maydonni aniq qilmay e,

kiyev shaharlik harbiy ishlar idorasini yozim bayonotida rossiya armiyasiniki beshinchi oyda poytaxtga to'qqizinchi qatim havo va bosh ba qurildigan bomba hujumi qilganligi bildirilib bu xabarda mushu may oyining uchidilam beshidilam rossiyaniki to'qqiz qatim hujum qilganligi poytaxt kiyevga bildirilganda keyin rossiya qismlaridi hujum jarayonida uchquchsiz nomi ishlatilganligi e, barliq nishonlarni rossiya tarafidan kelgan ukraina havo armiyasi tarafidan parchaqlab tashlanganligi bildirildi bu xabarni bishida va ohidia e, shu ukraina tashqi ishlar ministri demitrio koliba xitoyning e, yevro osiyo sti alohida vakili li Huy bilan ko'rishib

odil tinchlikni asliga keltirish prinsipi haqida tavsiliy fukr berganligini xitoy tarafga anma rossiyaning gapini qilib dqilib kemma deb ukrainani maydonini tafsiliy holatda xitoyg'a liua bu haqda fukr berganligini va ukrainani zimindan ayrilishni bir g'ama ziminimizdan ayrilmaymiz ish yo'q bu yerda deb yoki Uruşun tonluşunu özçü algan, Ukrayna'nın talepi oturga bildirilmeye turup, Uruşun tonluşunu özçü algan her kandak teklifine kabul kılmayı da galakane takitle diye Ukrayna taşkışlar ministerlikten bu şekilde bu görüşte bulunan e, bütün e, mezmullah hakkında bayanat verildi. Hoş yeni bir haberimiz geldi. Xtay otur Asya başlıkları yığanıda zor sonmalık yemçük taşıldı aslında. Xtay tashlandi xitoy tarafidan tashlandi albatta kundalik kunlik xabarimizdaaii buni e, ko'rib o'tdichim o'n sakkizinchi o'n to'qqizinchi may kunlari e, xitoyningki e, biz o'tgan aftada xarimiza qandoq yiqillashib bu yig'inning yig'indi o'tkazildi biz e, bu yig'in ham e, xitoy amaliylashdidi shu e, o'rta osiyo bizning turk jumhuriyatlarimiz qarindosh jumhuriyatlarimizni qo'lga keltirish uchun yillardan buyon amaliyotda bu rayun, bu davlatlarda qilayotgan numussizliklari qandaq yumshoq kuch orqali singib kirib har xil jiyata tijorat zimni zimnisetib olish qilayotgan nurg'u shirkat qurish degandek qilayotgan abdubashiriaamiz bu teimbaamda bugun rossiyani rayonidan bu yerda hozir ukraina bilan urush rossiya buyoq bilan oldirish bo'layotgan bir paytda atrofdaki bu turk jumhuriyatlar bo rossiyaniki

poytaxtida bu yerda o'tkazilishimumi boshqa nur'n aalizda bo bular boshqadegandek bu uchirishda qara poqayli numissiz xitoy bu davlatlarni qo'lga keltirish uchun ularga yamchuk tashlab o'rto osiyo davlatlarini jami yigirma olti milliard yuan qimmatida mablag' haqsiz yordam bilan ta'minlaydianqi va'da qildi demak e, bu yerdiki albatta xitoy o'ttirib qo'ygan shei echilish so'zida qilan so'zi qarapaqayi shu biz butunlay hamkorlikni kengaytirishimiz kerak qo'l tutishib o'zaro yordam berish o'rtaq taraqqiyot universal qo'g'dab avloddan avlodga davom etishdigan o'rtaq xitoy o'rta osiyo jamiyati barpo qilishni xohlaydi dunyoni muqim o'rtr osiyoga ehtiyoji borligini e, davo qildi qaraoi yana qorniytinbr xitoy o'rtaosiyoda milliy ziddiyat diniy talash tortish va madaniyat farqini o'rtraosiyonig ososliq temisi emasligini iktipoqlik kanqo'rsiqlik va inoqlik o'rtrao osiyo xalqini nishoni ekanligini hech kimdin o'rtra osiyoda ixtilob va ziddiyat paydo qilish va bu vositia bilan siyosiy manfaat elishga huquqi yo'qligini qildi qaraboi shu uramiyatda hammasi turk jumhuriyatlari bir <laughs> biridan qirindosh

har bir davlatlara ayrim ayrim ko'rishdi tafsilotni ko'ngli qabrimizni ko'rib olasizlar ayrim ayrim e, kelishimlar tuzildi degandek mu shundoq qo'lga e, kirgizish uchun harakat qilibyoidi hatto u yana oosiyni o'zini orqa ho'ylisi bo'lib bo ishorat qilib olda rayonni universal bexatarligsan kim a yani? san bir chaqiriп kel meni qoso'zni yuquri o'zini yuquri tutgan holatda sudla bu rayonu buriman rainni universal bexatarligini qudashda chinturmaman jarshariy bexatarlik tashabbusini o'rtaq yo'l qo'yib tashqi kuchlarning kuchlarni davlatlarning ichki ishlariga aralashishiga va inqilob qo'zg'iishiga qat'iy qarshi turdi aqi atalmish xil kuchga birdak qarishi turib bexatarlik qiyinchiliklarni hal qilib ti xoli tinch bo'lgan o'tarasiy rani barpo jar qil Demek e, meyli soğudu planı, uçur alaka, müşşahatı hem misli Hıhtay yardım bir ilişki tayya. Ben hem malanın keyni de kanında atanmış bir bel var, bir yol e, planı mütülü gidip. Ve bu bütünlüğü e, kuruluş her kıl şekilde. Hatta ki e, laka, naiti, e, nimus meblağ, itibar bağladı ben İslahi'ye karız yürüp durmayan diyen şekilde. Karız tuzluğu çürüşünü mü? Bu şu yığandı tılgadı. miyat qayris tu'zquga tushgan boshqa davlatlarni qaysi holatga qolganligini nurg'un dunyodaki davlatlar boshdan kechirdi xitoy bu raodii o'ziniki bu nejiz qoriqolni sunish afsus bu yaii qnashrimiz каки baldiroq tushunib xitoyniki bu yovuz niyatini tushunib shuni ko'ra tadbir ala desak ham bo'ladi ekan ko'rinishda hozir bu hech bir unday shakldi bir ko'rinish bo'lmayottidi

bosh vazir ui o'tkazilgan bu yig'in uch kun davomida ishiaigan yig'inga albatta amerika fransiya angliya germaniya kanada va italiya rahbarlari qatnashdi albatta shundaqlar a'zo bo'lmagan davlatlar masalan yevropa ittifoqi indonuziya hindiston janubiy koreya avstraliya vietnam qadorliq tashkilot va bu davlatlardagi davlat rahbarlarimi

yasalgan maqbariga gul chambarak qo'ydi undan boshqa chobayden 45 beshinchi yildiki atom bombasi hujumidan keyin bu yerga vazifa o'tama deb boran ikini amerika prezidenti bo'lib qoldi ilgari ikki ming o'нn oltiнchi yili obama Barack obama gan bu kinji Amerika prезideнti amdi albatta bu yerda yuqr deganimdek nur'un kun tartib

shuyada bir simvolliq shaklda o'tkazilgan bo'ldi xo'sh yana bir xabarimiz kelaydi yevropa kengashi rossiyani urush jinoyati uchun javobgarlikqa tortish haqida qadam tashladi bu muhim bir qadam albatta jinoyatchilarning tajovuzchilarning hamon bir kuni uning jazosinin jazosini chikidanliqi bu bir ishora buld Xtay mı bunu bilish Hazır uruş başında hazır geçe kılıvatkan e, tak uruş turup bu oturuğu kılıvatı dağımdı. Yavrupa Kıyanışı'ndan 4. nümetlik başlıkları yığında Rusya, Rusya'nın Ukrayna'daki uruş cinayeti tübeyle cevapkarlık tartışının destekki kademi sübüte de bir mekanizm oranışı karar kılındı. Bunu şimdi öyleyle her bir Uyghur, her bir halkımız oyluş gerek. Bir gün hıttay yıllardın bayan, işgal kılınğandın bir devam kılıvatkan, bu inson tasavvur qilusiz qil qilg'usiz jinoyatlarni har birisininki birma bir hisobini so'raydigan kun keldi yani, qorapo davomlash davomlashqila bir yildan oshgan bir urush uchun bugun hozir bu mexanizm qurilib butun ziyon ukraina totqan o'lgan qiyin qistoqda o'lgan urushda o'qiyap o'lgan hammasiniki birma bir hisobini chiqarish uchun qadam tashlandi mana yevropa kengashining islandiyani poytaxtida ri chaqirilganr boshlilari yig'ini oxirida qirq olti aldi davlatnar vakillari shunaqa kanada yaponiya amerika va yevropa ittifoqi birlashma bayonot imzoladi bu bayonotga asosan roussiyaning ukrainaga keltirgan ziyni uchun to'lam to'lashining dastlabki qadimi sifatida ziyonni aniqlab chiqish mexanizmi o'ritildi ikki mingyigiryigirma to'rtinchi kuni urush boshlangandan buyon davomlashyotgan hücumlar nəticəsiz ziyan vurğan barlığ kişilər Ukrayna dövlət tərəfindən barlığ siyanlar toğrusunda dəlil isbat və hüquqetlərini topladı bu mexanizm qurulğan mexanizm. Rəhbərlər bir bir tələb heyəti orundaşdırıb və tövləm məblighinə özçigə alğan mexanizminə kengaytış üçün xidmət işlək toğrusunda birdəklik əsil qıldı. Tacavuzçuluk cinayətləri üçün məxsus sudkoqlığısı quruş xidmətigə münasibətlik ilgirlaşdırılan intayn xursan etdiklərini bildirgan bayan qilgan rəhbərlər rossiyani bulutmi ballarını o'z algan məcburi majburiy Ukrayna ukraina dərhal darhol quyib berishga chaqirdi rahbarlar ayrım bir bayanat orqali rossiya armiyasi tarafidan qonunsiz holda chegaradan qog'lab chiqarilgan bolalarning qayturilishiga kafolat qilish uchun Ukrayna doirlarni qo'lladi bu shaklda demak qadrli ko'rrmanlarimiz amiliyatda xitoy tajovuzchilari vatnimizni qilibotan inson qalbidan chiqqan vakshi jinoyatlarga oldi burun bununga o'xshash mexanizm davlatlar birlashib xitoyni tez cho'ktirish uchun ung'on yuzlaan qatim yig'ilib bo'lishi kerak edi afsus kechkivotirdi dunyomocalbatta butun sharq turkiston xalqi xuddi shundoq bir kunlar ki ukraina xalqi qandoq qurbonlik bo'lgan bo'lsa Cennin kitişine nim buluşuğa qatdi, qarap qanmay, tajavuzçuğa qarşı uruş qılıb e, özünün vətənini qoğduğandak bu xalq namı e, inşallah ana hani şundaq günə kilidə çoxum yani. Müstəqillik e, hər vətəndə yaşaş hər kəs e, bədəlsiz halət kəməydi qalıqını hamımız bilmiş. Allah subhanahu va taala ömür bəsə adiki gündəlik xəbərimizdə hətta axırdakı Həftəlik xəbərimizi köləşə aman doğaqçılar. Assalamu aleykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.